Pagani, Nexia 3, Cobalt, avtomat qarab ikkalasi ham Gentra, Gentra 2020. Hop, bosh to'lovni 2.5 ming bilan chiqarib beramiz. Bosh to'lov 2.5 ming bilan ketadi. 19. 8 ga 19 Cobalt. Cobalt avtomat qarab. Avtomat. 4-inch paketlining gazlari. Kraskalari qanday bularni? 2700 dollar beramiz. 2700 dollar bilan? 2700 dollarga chiqib ketadi. Bu 4-inch paketlining gaz, balonlari yaxshi. Hop, olik to'lov 2400 ming bilan chiqadi. Qarang, boshiga ko'proq to'lab, kamroq muddatga olsa ham bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Masalan, hech narsaga xarajat qilmaydi, hamma xarajatini chiqib ketib beramiz. Ha, tushunarli. Hop, buni ham 2700 ga chiqarib yuboramiz. 2700 dollar bilan chiqadi. Buni ham 2700-2600 dollarga chiqarib yuboramiz, xudo xolasa. 2700 dollar, ha? Hop, shuni mana o'tsa bo'ldi. Ha. Sizga keraklisi o'sha. Mashinani ustidan foyda kerak emas, to'g'risi. Firmamizni ustidan keladigan foyda yetadi. Ha. Xo'p, hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Mana, mana shu tarafda mashina bozor, vis kirish eshigi. Va bu yerda bir tanishimizni o'sha avtokredit qilib beradi. Xohlagan mashinalarni, Nexia o'shtiysizlarmi, Spark, Damas, Gentra, Cobalt hammasidan bor o'rtoqlar. O'sha sizlarga bir narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketaman. Zangi nima bu chiqarmaganmiz. Tanishimiznikini ham bir ko'rasizlar, qaysi qulayroq, arzon, qimmat, buni ham yozib qoldirasizlar. Bo'lmasa soz akamizdan ma'lumotlarni olamiz do'stlar. Kuzatishda davom etinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Huzur. Ha, keldik bir narx-navo bilan tanishtiraylik deb. Qanaqa variantlar bor sizda? Variantlarimiz aka hozir qolgani Nexia 3, Cobalt avtomat qarab ikkalasi ham Gentra, Gentra 2020 yil, bu mexanika Cobalt'imiz, keyin avtomat qarabki Spark'imiz bor. Spark. Bu qanaqa tarzda chiqyapti? Kredit, naqd kredit yo'nalishida chiqarib beramiz, xudo xolasa. Hop, bonusli deydimi? Shunaqa qilib, pulini bosh to'lovini yengilroq qilib, agar xohlaganlarga yoki tanlab nazorat qilib beramiz, kelishtirib. Masalan, mana Nexia 3'imiz 2019 yil, 19 kraska toza, benzinda mashina, holati zo'r, navorat qilingan, ichlari, salonlari chiroyli, navorat qilingan. Hop, bosh to'lovni 2.5 ming bilan chiqarib beramiz. Bosh to'lov 2.5 ming bilan ketadi. Hozir olik to'lovni ham aytaveraman daniga. $4,300,000 5 yilga ekan. Bu 3 yillik varianti ham bormi? 3 yilga yengil variant qilib beramiz. Bu farqi yo'q. Faqat oylik to'lov yengilroq chiqsin deganlarga 4 yillik, 5 yillik qilib beramiz. Aha. Hop, 1 oy ligotni oyi bor, kapital bank bilan qilib beramiz. O'sha birinchi oy faqat foizni to'laydi, keyingi oydan asosiy qo'shiladi. Yillik foiz nechi puldan bo'lyapti? Yillik foiz ostatki summani hisobiga 18%dan 20% oralig'i bo'ladi. 18%dan 20% oralig'i. Bu 14% deb bitta ikkita kreditlarni ko'ryapmiz, ular nima deyapti? 14%lik kredit hozir qolmadi, ancha bo'ldi. O'sha hamma banklar stavkasini ko'tardi. Masalan, asosiy godovoy stavka 32%dan 35%gacha bo'lyapti. Davr bank, Kapital bank. Ostatki summani hisobiga 20%gacha aylanadi, lekin 14%lik kredit hozirgi kunda menimcha qolmadi. Yo'q, ha. Keyin dollarli sumovoy degan kreditlar ham qilib beramiz. Dollarlik versiyasi ham bor, sumovoy versiyasi ham, ikkala yo'nalishda ham qilib bera olamiz. Viloyatlarga ham ketaveradimi dollar, sumovoy? Farqi yo'q. 12 ta viloyat hammasiga qilib bera olamiz. Hammasi. Qoraqalpog'iston yo boshqa, hammasiga qilib beramiz. Bitta pasport, ha? Bitta pasport. Ish joy, turar joy. Masala so'ralmaydi. Faqat pasport bilan kelinadi. O'sha faqat istoriyasi tozaroq bo'lishi kerak. Imkon darajada, masalan, nomida mashina bo'lsa ham qilib beraveramiz, faqat istoriyasi toza bo'lishi kerak. Krediti bor, vaqti nima bo'lib ketgan? Shunday kreditni misol uchun olib, cho'zib, oydan oyga unaqa narsa qilmagan bo'lsa bo'ldi. Uy bo'ladimi nomida, mashina bo'ladimi qilib beraveramiz. Qilib beriladi, ha? Qilib beriladi.
variantlarımızda mı bu var? 2018-19. 18-19 Cobalt. Cobalt avtomat garaj. Avtomat. 4-inch paketli gazlari bor. Kraskalari qanday bularni? Kraska Pitno bor bunda. Pitnosi bor ekan faqat. Pitnosi bor. Bunu hop, keriz bankka $2,700 qilib beramiz. $2,700 bilan? $2,700 ga chiqib ketadi. O, 4-inch paketli gaz, balonlari yaxshi. Hop, oylik to'lovi 4 million 900 mingdan chiqadi 5 yil. 5 yilga? 5 yilga 4 million 900 mingdan chiqadi. Qarang, boshiga ko'proq to'lab kamroq muddatga olsa ham bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Masalan, 100 million pulim bor deganlar juda ko'pda, so'raydi, o'zimga telefon qiladi. Bo'ladi, uni hisoblab beramiz. Telefon qilishsa, mana shuncha summa pulim bor, qanaqa chiqadi desa, o'shani hisob-kitobini olib qilib beramiz. Mashinaning tan narxi hozir 12 ming emas, 12 ming bankka kiritilgan holatda. Xo'p, 2700 ga chiqadi. Agar mashinaning o'zi tan narxi 11400. $600 ustiga qo'shib kirgizilyapti, shu hujjatlarini. Agar puli yetarli bo'lsa, bosh to'lovga puli bemalol yetsa, 11400 ga chiqazib beramiz. Ha, ko'pchilik mana 4000 bilan chiqadi deydi, lekin o'sha rasxodlar o'sha 4000 ichida bo'ladi. Hamma rasxod ichida bo'ladi. Misol uchun kelib mana 2700 yildimi, $2,700 pulni olib kelib mana aketsa, pulga birorta hali hujjat hech narsaga xarajat qilmaydi, hamma xarajatni ichiga yetkazib beramiz. Ha, tushunarli. Keyin mana 2020 yil Gentra. 2020 yil Matvi Gentra. Gentra avtomat korobka, full pozitsiya, kaska toza, bitta orqasida chizig'i bor. Chizig'i bor? Aha, u strashniy. Strashniy emas, xudo xolasi. Qayerda bor ekan? Mana mana shu joyida chizig'i bor mana. Aha. Urganmi bu yo biror narsa tushganmi? Yo, bitta narsaga tekkan. Faqat chizig'i bo'lib qolgan, endi chiqartirib chiroyli qilib qo'yishga harakat qildik, lekin sal bilinadi baribir. Aha. Atak qolgan hamma joyi toza, Matvi rangi. Benzindami, gazmi? Benzinda mashina. 86 ming probeg. 86 ming. Holati yaxshi mashinani. Hop, buni ham 2700 ga chiqazib yuboramiz. $2,700 bilan chiqadi, ha? Xudo xolasa 2700 ga chiqib ketadi. Salonini bitta ko'rsatib qo'yaylik. X3 da ham salonini olmadingiz? Hozir uni ham. Shunkalar yo'q. Hopta salon ko'rsatib olaylik. Xo'p, mana obshivka qismlari o'rtoqlar, mana rullari ham podsvet qilishga eshiklarga. Avtomat Nexi 3. Shunkalari yo'q edi. Xo'p. Bu qancha bo'ladi dedi oylik to'lovi? Qaysi biriniki? Gentra'niki. Buniki 5 yilga 59 oyga aniqrog'i 5 million 100 30 ming atrofida chiqadi. Dollar kursiga hisoblanadi yana o'sha kun kelganida. 5 million 100 dan oshadi-da, 20 ming 30 ming oshadi. Qarang, boshiga kamroq to'lab, oylik to'lov sal balandroq bo'lar ekan-da. Boshiga bosh to'lov kamroq bo'ladi. Ha. O'sha hisobda agar yo bosh to'lovni yetarli deydigan bo'lsa, ko'proq beramiz. Shundan tan narxini 13 ming qilib beramiz. Tan narxi. Bo'z naqdga ham sotasizmi? Masalan, naqd beraman desiz. Naqdga ham sotamiz, aka, farqi yo'q bizga. O'sha xolasini naqd, xolasini kredit. Kelsa savdolashib, qolaveramiz xudo xolasi. 2019 yil Cobalt qilamiz. 2019 Cobalt. Balonlari. Mashina idealni holatda, prosta sal chang bo'lib turibdi, e'tibor bermaysizlar. Bu mashina endi olib chiqilgan yo'q, yuvishga. Tayyorlanmay. Tayyorlangan yo'q. Kraskalari qanday bo'ladi? Kraskasi toza, 124 ming probegda 4-inch paketli gazi bor. 124 ming yurgan Cobalt'imiz. Salonini ham deb ko'rsatamiz. Mexanika. Mana probeglari, magnitofon, xullas salonning holatlari yaxshi. Bu nimada gaz, benzin? Gazda, 4-inch pakalini gaz bor. 4-inch pakalini gaz, sumkalar yo'q. Holati yaxshi, mashinani kraskasi yo'q. Toza? Kraska toza. Bu qancha bo'lyapti? Xo'p. Buni ham 2700-2600 daga chiqazib yuboramiz xudo xolasa. $2,700 ha? Xo'p, shunday. Oylik to'lovi ham 4 million 400 atrofi chiqaradi. 4 million 400 atrofi, ha? 4 million 400dan chiqib ketadi narsa. 5 yilga. 5 yilga. Sparkimiz bor. Sparkimiz bor. 2020 yil avtomat korobka. 2020 avtomat. Spark so'raganlar uchun mana o'rtoqlar, sizlarga bitta variant. Chexollar taqishgan avtomat.
Ana probegimiz. Şunka var mı? Zor, polni 100%lik şunkada. Balonları yangi. Balonumuz qolganlari. Hop. 178 000 yurgan, salon chikol-chikol qilingan, mashinani 2000 dollarga chiqarib yuboramiz. 2000 dollar bersa, 2000 dollarga chiqarib yuboramiz. Yana ham kelib savdolashsa, undan ham kelishtiraveramiz. Shunga o'tib beramiz. Nasib bo'lsa 2020 yil avtomat korobka. Avtomat korobka qo'yilmagan, o'zi zavodga avtomat. O'zi zavod. Oylik to'lovi qancha bo'lar ekan buni? Buni ham bitta nima qilsiz? Oylik to'lovini hozir hisoblab beramiz. $4 milliondan çıkalım. $4 milliondan 5 yıl ya. Karan neçinci yıldan neçinci yıl geçe maşinalı var sizde mesela? Pulu arzdan olalım. 2017 yıldan 2023 yıl geçe böyle alalım. Mesela eğer maşina kurup, ben maşinanı kurdum, menge yoktu dediğim bu sefer. Bozor'da? Bozor'da içiden. Havala gen maşinasını. Onu gen tutup, o da erişim mümkün. Ha. Buna kadar yantlarım var ya. Bu yokmasa, bozor'dan havala gen tanlı. Başka bozor'da havala gen maşinanı tanlaydı. Şu maşinanı o veremen. Bizde firmada ötse böldü. Ha. Bizde kere ailesi uşa. Maşinanın üstünden fayda kereyemez. Doğrusu. Firmamızın üstünden keladığına fayda yetalım. Ha. Harayın Matiz, Nexia, Nexia, Bir. Onlardan yok mu? Yok. Pul yengil de. Onlar bank orkali çıkmaya çıkma geldi. Onlar olalım. Hazırca bizde yok. Ulanı arinde yıkıp kısa buladı değil mi? Bu masa bu. Bu doğru. Bula hazırca şurada. Lekin ben topladı. Sonra gelene bu sefer telefon olsun. Hafta almışlardı maşinalarımız. Misal için telefonlaştı. Kim gel misal için kanaka maşina kısa bulursa telefonlaştı. Veriyor ama. Bu. Bu masa orta ola. Videonu. Pastiga nomerlar qoldiramiz. Qiziquvchilar bo'lsa telefon qilasiz. Agar to'g'ri kelsa, ma'qul kelsa albatta. Albatta nima deydi? Sizlarga telefonda tushuntiradi, nima deydi? Grafik deydimi? Grafik hisob-kitobini hammasini. Hammasini tushuntiradi. Rozimon olishlik bilan qilamiz. Hech kimni majburlab. Bu masa o'rtoqlar, hammaga rahmat. Biz bozordagi videolarni ham davom ettiramiz. Shuni orqasidan kuzatishda davom etinglar. Bu uchun telefon raqamlar ekranda va pastda bo'ladi do'stlar. Hammaga rahmat, sizga ham rahmat. Charchamang, bozoringiz bersin.